Tak, boşlayalımız. Assalamu alaykum. Bugünkü dersimizde şu irsiyə haqqında sizlərə ötməkçiyəm. Yani irsiyə indi hamada har xil görünüşlərdən də görünüşdə açılmaydı. Ötken dersimizde nəmən ötkəndik? Ötken dersdə Pitchfork. ötken pitchforklar bunlar boyunca indi ya ko'p chaynalsak ham yaxshi emas. Pamoyim pitchfork tushunarli bo'ldi, kimgadir foyda tomonini ham ko'rdi. Endi xudo xohlasa baribir indikatorlarda misol uchun indikator price action first, indikator second deganda, lekin baribir indikatorni o'rgansak zarar qilmaydi. Nu yaxshi indikatorlardan shu baribir eng yaxshilarini aytaman doimiy misol uchun. Endi sizlarda bu qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Sizlarda bu mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Ersaydi otsalaring hammalaringni mamlaqa ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni bu mamlaqa qanaqa ochamiz desam indikator degan joyiga kirasizlar. Ya'ni mana bu yoqda misol uchun o'chirib turaylik. Indikator degan joyiga kirasizlarda mana bu yoqda RSI mana Relative Strength Index. Ruschasiga bilmadim qanaqa yoziladi. No bir narsa index v bir narsa deb yozilgan bo'ladi. Lekin mana bu yoqda RSI yozsalaring ruschasiga ham chiqishi kerak. Nu yozamiz, mana bunaqa holatda chiqadi. Nu sizlarda buni aytganimda mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Reset qilsang mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Xo'p. Endi bu RSI misol uchun nima narsa? Vabshe-da bozorda misol uchun divergent bular misol uchun divergentsiyalarda kim bozorga pul pulishi, qachon ko'p sotib olindi, ko'p sotildi, mana shu narsalarni aniqlash uchun ishlatiladigan narsa. Endi bu yerda nastroykasiga kirib, men qanaqa holatda nima qilaman? Ya'ni mana bu yerda kirsalaring bu RSI mana aytayapti RSI mana bunaqa rangda deyapti. Ya'ni bilmayman qanaqa rang. Xullas aytaring mana oq rangda. Oq rangga misol uchun o'zgartirsa rangning bo'ladi. Buni o'chirsang keyin o'chib ketamiz. RSI'ni o'chiramiz. Bu uje MA. MA bizga kerak emas RSI'da. MA'ni o'chiramiz. Bu yerda misol uchun mana bu tepasi misol bu yerda nima o'chib qo'y. Bu kerak emas. Mana buni oq rang qilamiz. Orqasi ya'ni background mana orqasini ham o'chib tashlaymiz. Ya'ni orqasi ham bizga kerak emas. Orqasini mana bunaqa rang qo'yganimizdan keyin mana bu 70 foiz, bunisi 30 foiz. Ba'zilar misol uchun 80 over bu 70 bilan 30 nima? Bu degani eng pasti over sold, eng tepasi over buy, ya'ni eng ko'p sotib olindi va ko'p sotildi degan ma'noda ishlatiladi. Ya'ni bu 1 soatlik, 4 soatlik hammasida har xil holatda bo'ladi. Endi bu misol uchun buni agar 30 qilsangiz, misol mana tasavvur qiling 50 qilsangiz, bu ham nima bo'ladi? Mana bu o'rtaga kelib qoladi. Shuning uchun bu prosta tak bir chiziq bildirish uchun bunga oq qo'yib, mana bunaqa holatda tepasini mana bunaqa oq holatda qo'ysak, ya'ni biz ko'rishimiz uchun qulayroq bo'ladi. Endi bu tepa o'rtasi, o'rtasi misol uchun shart emas, ili shart bu tushuntirib beraman. Ba'zi birovlar endi boshlagan sizlar uchun shartroq, ona qilib qo'ysalaring bo'ladi, ya'ni o'rtasini ochib qo'ysalaring bo'ladi. Nima uchun shart, nima uchun? No 50 foiz prosta levelni bilish uchun. Ba'zan shu narsalar kerak bo'ladi, uni ham aytaman. Tak, mana bunaqa holatda bo'ladi, уже bo'ldi. Sizlarga уже yetarlicha bo'ldi. Endi ersayda e'tibor bersak, doim misol uchun ko'pincha e'tibor bering, mana bu yerda oversold zonasiga kelgan, overbuy bo'lgandan keyin, mana overbuy bo'lgandan keyin nima bo'lgan? Pastga tushish bo'lgan. Ya'ni pastga tushish. Mana bu yerda ham hozir misol uchun overbuy zonasi bo'lyapti, u yana pastga tushish holati bo'lyapti. Mana bu yerda ham overbuy bo'lyapti, mana RSI'da. Ya'ni bu ham pastga tushish. Mana bu yerda ham overbuy, bu yerda ham pastga tushish. Bu degani eng ko'p sotib olingandan keyin bu nima qilish kerak? Bu bir umr mana bunaqa ketavermaydi tepaga. Bu retest bo'lish kerak. Ya'ni misol uchun mana bunday holatda keldi, bu keldi. Bu degani ozman o'rtasini olsa 50 50 dan yuqori bo'lgan zonaga chiqib oldimi? Как bullish. Ya'ni уже yaxshi. Mana misol uchun pastda edi, overbuy tepaga ko'tarildi. 50 dan keyin misol uchun tepaga ko'tarildi, mana 50 dan tepaga. Nu mana bu yerda misol uchun bitta retest deymizmi, boshqa deymiz. Vabshe-da over buygacha ketib qoldi, oversold dan over buygacha nima deydi? Xuddi nimaga o'xshab, ya'ni patternlarda misol uchun hali o'rgataman. Nu patternga agar olsak, misol uchun mana bunaqa pattern holat olsangiz, ya'ni pastdan kelgan narsa mana bunaqa zigzag bo'lib tepaga ketish ehtimoli ko'p bo'ladi, ya'ni patternda mana bunaqa holat. Bu ham xuddi shunaqa mana bunaqa pastga keldi, endi dalchi tepaga ketdi. Mana shu narsa uchun foyda beradi RSI. RSI o'zi nima narsa? Vabshe-da bozorga qancha pul kiryapti, qancha maksimum darajada sotib olindi, mana shularni misol uchun aniqlash uchun. Mana bu yerda ham aytishingiz mumkin, misol uchun mana bu yerda over
sell bo'lgan, oversell bo'lgan, oversell bo'lgan, over, lekin baribir pastga past tushmadi. Shuning uchun indikator ikkinchi deganimizning sababi ham shunday bo'ladi. Bu degani bu pastga pastga oxirgacha tushdi. Bu degani bu bilan ko'tarilib ketadi degani emas. Ya'ni mana shularni bo'lmasam qayerdan bilamiz? Xo'p, nima uchun bu yerdan misol uchun tepaga chiqqanida pastga tushib ketdi? Bayaqa misol uchun bo'lganda tepaga ko'tarildi, bayaqa ham kelganda yana tushdi, lekin nima uchun mana bu yerda misol uchun bo'lmadi? Chunki baribir price action, ya'ni misol uchun boshida nima bo'yicha qarasangiz, market struktura bo'yicha qarasangiz, hali bu tepaga ketishi bor edi degan ma'noda bu hali nima qilmadi? Ya'ni boshqa mana resistant, mana shunaqa zonalarda qaraymiz-da, deylik, misol uchun mana resistantimiz bizda mana bu yerda. Resistant tepada turibdi. Bu degani bu narx mandaqa kelyapti-da, mana bu yoqqa kelganda, mana shu yaqin kelganda, mana bunimiz overbuy bo'ldi. Bu degani endi bu yerdan qaytib ketadi degani emas-ku, endi resistantga baribir bir tegadi, mana bozorda mana bularni kuydiradi, keyin past keladi. Shuning uchun ba'zan buni o'ziga 1000% ishonish kerak degani emas. I yana bitta narsa, bu yoqda uje divergensiyalarga qaraydi. Divergensiya vobshe-ta nima narsa? U sal boshlanishiga tushunishlaring qiyin bo'ladi. Nu divergensiya mana bunaqa narsa, e'tibor beramiz. Ya'ni misol uchun narx mana bu yoqda tushish bo'lyapti, ya'ni mana bu yoqda narx tushish bo'lyapti. Bu yoqda nima bo'lyapti? Bu yoqda ham tushish. Ya'ni bu yoqda bizda bozorga yangi pul kirmayapti. Bu degani bu haligacha davomiylik bor. Endi mana bu yoqda e'tibor berasiz. Mana bu yoqda narx, mana bu yoqda narx uzun, mana bu yoqdan mana bu yoqqacha, ya'ni mana bu pastidan mana bu yoqqacha tushish bo'lyapti. Mana yaqinroq qilamiz. Mana aka. Yaqinroq qilamiz mana bu yoqqacha. Bizga nima bo'ldi? Mana bu yoqdan bu yoqqacha bozorga yangi pul kirdi. Demak, ersayda ko'tarilish bo'lyapti, a bunda esa tushish bo'lyapti. Bu degani bizga nima bo'ladi? Tepaga ketish bo'ladi. Ya'ni bu mana xuddi mana shu yoqda tepaga ketdi, yana pastga misol uchun tushish, yana tepaga ketish, yana pastga tushish. Vobshe-ta endi mana bu bilan mana buni qarasangiz, yana bunda ham xuddi qanaqa holat bo'lyapti? Narx pastga ketyapti, lekin bizda mana bu yoqdan yana nima bor? Divergensiya bor. Hech bo'lmasa tekis bo'lsa ham baribir nima bor bizda? Divergensiya. Divergensiya degani bozor bozorda tushish bo'lgani bilan lekin bozorga yangi pullar kelishi bo'ladi. Ya'ni mana bularda yangi bozorga pul, ya'ni bozordan pul nimadan pul chiqmayapti? Ya'ni birjadan pul chiqmayapti. Ya'ni vobshe-ta o'zi pul chiqishmayapti. Naprot bu tushishda sotib olishlar bo'lyapti, pul kiryapti yangi. Demak, o'sha avtomatik biz bilamizki, o'sha bu o'sish bo'ladi. Endi yana bitta narsani biz bilishimiz kerakki, nima deyilganda hech qachon divergensiya bo'ldi deb, misol uchun ko'r-ko'rona sotib olmaysiz. Bu degani mana bu yoqda misol uchun divergensiya bo'ldi, bu degani mana bu yoqdan sotib olsak, xo'p, mayli ketdi. Vaqtiga misol uchun foydani olsangiz o'zingizga yaxshi. Nu lekin divergensiya bo'ldi, endi tepaga ketadi degani emas. Buni qayerdan nima qilamiz? Buni biz bilishimiz kerak bo'ladiki, doim, ya'ni oxirimi, ya'ni buni oxiriga kelyaptimi, yo'qmi, divergensiya hech bo'lmasa bitta divergensiyalar mana misol uchun pastga kelyapti, tepaga, pastga kelyapti, tepaga, pastga kelyapti, tepaga. Hozirchalik market bo'yicha ya'ni nimaga ishonmaylik, ismini bermaydi, ya'ni indikatorga ishonmaylik. O'zi vobshe-ta bozorda strukturasi o'zgardimi? Mana bu yerda bozorda strukturasi mayli o'zgardi. Yana misol uchun RTS i dalshi misol uchun tepaga ketdi. Keyin mana bu oxirgi divergensiya edi. Endi uzr oxirgi divergensiya edi. Endi misol uchun tiksa bo'ladi degan ma'noda misol uchun bunisiga o'tkazib yuborgan bo'lsangiz ham, bunisiga yana kichizga kirishga shans bo'ladi. Mana bu yerdan yana uverini bo'lasiz, dalish tepaga kiritishga mana bu yerdan pulni ishlab olaverasiz. Shuning uchun divergensiyalarda hammasiga ham e'tibor. O'z vaqtida divergensiya bo'lgandan keyin o'sish bo'ladi o'z bozorda, o'sish bo'lmaydi emas. Divergensiyalar tepaga qismi ham xuddi shunaqa. Mana bu yerda e'tibor bersangiz, narxda nima bo'lyapti? O'sish bo'lyapti. Ya'ni bizda higher high bor, lekin nimada RSI'da bizda lower low, ya'ni bizda mana bu yerda high bo'lsa, mana bu yerda low, higher low uji. Bu yerda higher high, higher low. Bu degani bizda yaxshigina tushish bo'ladi. Mana bu yerda mana tushish bo'ldi. Yana mana bu yerda misol uchun o'ynadi, bu yoqqacha keldi, dash tepaga ketishmoqchi bo'lyapti. Mana bu yoqdan mana bu yoqqacha uji bizga yana RSI'da shu kichkina uji hidden bearish bo'lyapti. Ya'ni hidden uni keyin tushuntiraman, hozircha chalg'imanglar. Ya'ni regular ikkita o'zi ikki xil bo'ladi. Ya'ni regular divergensiya bo'ladi, i hidden bo'ladi. Ya'ni hidden u yashirincha degani bo'ladi. Shuning uchun bu hidden bearish, ya'ni buni keyingi darslarimizda nima qilib o'rgatamiz, bu chalg'itib qo'yadi ikkalasi. Shuning uchun vobshe-ta regularni o'zini bilishlaring kerak. Vobshe-ta bo'lmasa internetda o'zi agar kimdadir yozishga, narsa qilishga nima qilsa, mana bu yoqda
Divergence CI deb misol uchun yozsangiz, mana bu yerda mana bu yerda bor, mana bearish qanaqa bo'ladi? Ya'ni bearish degani pastga. Regular divergence qanaqa bo'ladi? Regularni mana bu tip narxda misol uchun o'sish bo'ladi-da, lekin nimada pastga tushish bo'ladi. Bu degani uje pastga ketamiz degani. A bu yerda tepaga ketish bo'ladi-da, lekin bu yerda divergensiya bu pastga ko'tarish. Bu degani bizda ko'tarilish bo'ladi. Haydan xuddi shunaqa. Haydan misol uchun mana bu yerda tushish bo'lyapti, nimada esa o'sish bo'lyapti. Bu uje haydan. Bu yerda misol uchun o'sish bo'lyapti, bunda esa tushish bo'lyapti. Bu uje haydan bullish. Shuning uchun bu divergensiyalar nimasi ko'p. Buni exaggerated, buni umuman pasti ishlatmasa ham bo'ladi vobshe-da. Ну, вообще-то mana shunaqa qilib o'zlaringa, ya'ni cheat sheet xuddi bir nima deydi? Universitetlarda foydalaniladi-ku. Shpargalka sifatida mana shularda eski qolishi uchun ham foydalansalaring bo'ladi shablon. Endi, misol uchun ba'zilar aytishi mumkin, ustoz, misol uchun RSI da divergensiyalarni ko'rsatadigan indikator topdim. Yo, u narsani hali maslahat bermayman, chunki ko'z bilan ko'rishlaringda bilishlaringni xohlayman. Ya'ni na glass vobshe-da bilsalaringina shunda yaxshiroq foyda bo'ladi o'zlaringa. Shuning uchun har xil indikatorlarni ochib, boshqa-boshqa nima, prosta dilar nima ochsangiz bo'ladi. RSI misol uchun with the divergence mana buni ko'rsatsak, mana buni ochsak misol uchun bizda mana nimani ko'rsatyapti? Mana divergensiya holatlari, ya'ni mana bu yerda bizda bearish, mana bu yerda bearish, mana bu yerda bearish, mana bu yerda divergence bo'ldi deb ko'rsatyapti. Lekin men maslahat beraman, buni hali foydalanmaslikni sababi sizlar o'zlaring ko'ra olmay qolasizlar, o'rgana olmay qolasizlar. Bilimsiz, bilimsiz bo'lib qolasiz. Shuning uchun maslahatim bundan ko'ra birinchi o'zlaring, ya'ni mana shu oddiy ersayni o'zidan ishlab nima qilinglar, mayli misol uchun boshida 1-2 kun o'zi divergence nima narsa, qachon holatlarda paydo bo'lishini kuzatishlaring mumkin. Ну, uni ko'p ishlatmasdan mana bu yerda divergence holatlarini RSI'dan ko'z bilan ko'rib o'rganganlaring 1000 marta ma'qulroq, i ham bu yaxshiroq. O'zi u ham bir xil aytadi-yu. Ну, вообще mana bundan bilish yaxshi. Endi bu 4 soatlik chartni ochdik. 1 soatlik chartda ham xuddi RSI mana shunaqa holatlar, divergence'lar, ya'ni oversold, overbuy holatlar bo'lgan bo'ladi. Mana misol uchun overbuy, pastga tushish, shuni divergence qayerda bo'ladi? Ya'ni bu yerda kichkina imina divergence pastida emas, ya'ni mana bu yerda divergence kutishmas, kichkina muddatda ham divergence kutish mumkin bo'ladi. Mana bu yerda misol uchun mablag'i pastga holat ketgan bo'lsa, mana bu yerda kichkina divergence bo'lgan, ya'ni teks bu degani uje yaxshigina pump i dalshi tepaga ketish bo'ldi mana bu yerda. Ya'ni mana buni ham olishingiz mumkin, mana bearish ya'ni pastga tushish bo'yicha nima? Divergence, ya'ni bearish narxda o'sish bo'lyapti, lekin RSI'da tushish bo'lyapti. Bu degani nima degani? Pastga ketishi mumkin degan. Mumkin emas, ketadi o'zi vobshe-da divergence bo'lgandan keyin. Bu ham xuddi shunaqa. Endi bu yerda misol uchun divergence bor deb bilmaymiz, chunki mana bu yerda misol uchun pastga tushish bo'lsa ham, bu yerda ham shu tushish bo'lyapti, chunki yaxshigina tushish prospektda korreksiya qilyapti. Ну, agar pastidan bullishni ko'rsak, mana bu yerda yaxshilab divergence ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda misol uchun buni olsak, bundan mana shu yoqacha mana teks mundoq bo'lgan bo'lsa, lekin nimada kichkinagina bizga nima bo'lgan divergence, kichkina holat divergence. Vobshe-da mana bu yerda o'zida ham yaxshigina divergence bo'lgan. Mana bu yerdan yaxshigina uje bozorga nima bo'lyapti? Vobshe-da o'zi bozorga pul kirlyapti. Bu degani mana bu pumpga olib keldi. Xullas mana shunga o'xshagan narsa bu RSI'larda yanada uje vobshe-da indikator yanada bozorda tiniqroq ko'rishlaringa uje yordam bera boshlaydi. Lekin har doim aytaman, price action first, ya'ni birinchi navbatda narx doim birinchi o'rinda turadi. Xullas, keyin bizga nimalardir balkim sizlarga ham foydali bo'ladi. Savollar yaxshi ma'noda berilgan, ya'ni buni sizlarga agar tushuntirish kerak bo'lsa, bu yerda Davron deganini misol uchun mana bu yerda so'ragan, misol uchun ustoz, mana bu yerda key level, respect levellar, yana nima bor? Karobka, balobatlar, shunga o'xshagan narsalarni aytyapsiz, shu narsalarni shu terminlarini tushuna olmayapsiz deb aytyaptilar. Shunga sizlarga aytmoqchi bo'lganim, shu narsalarni bir ozgina aytib o'tsam, ya'ni sizlarga foyda bo'ladi. Ya'ni key level deb aytsa, key level degani qarab turishimiz kerak bo'lgan zona, mana resistant desak, mana bu yerda resistant, uje mana shu bu degani uje key level bo'lyapti. Ya'ni bizda mana shu key level e'tibor berishimiz kerak, kalitli joy degan ma'noda, ya'ni
e'tibor berishimiz kerak bo'lgan zona da misol uchun mana bu yoqqa kelsa, tasavvur qiling siz analiz bo'yicha deydik, narx misol uchun mana bu yoqqa kelish kerak deyapsiz. Demak, bu siz o'zingiz uchun bir narsani asoslagansiz, mana bu yoq bizga key level'lardan deysiz. Bu shu narsa. Birinchisi. İkincisi respect nima degani deyilganda, respect degani hurmat qilyapti narx. Mana deylik, mana bu yoqda resistant kak mana bu yoqda nima resistant deydi, diagonal resistant deydi, diagonal resistantdan nima qilyapti narx, respect qilyapti, ya'ni hurmatini qilyapti resistantni. Hurmatini qilyapti, pastga tushib ketyapti, mana bu yoqda chiqdi, tepaga ketdi. Endi bu tepaga ketgandan keyin, buzgandan keyin bu supportni nima qilyapti, supportni respect qilyapti, ya'ni hurmatini qilyapti. Bu mamla ketib qolmayapti-da, bu pastga kelib, mana buni hurmatini qilib, tegib, keyin dalshi ketib qolyapti. Respect degani kak borib bir qaytib kelib respect qilib ketishi, ya'ni hurmat qilib ketdi degan ma'noda, endi respect deyiladi. Level. Level degani ham xuddi shunaqa bo'lmaydi, levellar, ya'ni mana bu level, support level, resistant level, level joylar o'zini misol uchun buni aytganda key level asosiy, a level esa oddiy levellar, ya'ni mana bu yerda bizda bosqichlar bor degan ma'noda. Ya'ni bu yerda level, bu yerda level, bu yerda level narx o'sishidan mana bu bosqichlardan o'tish kerak, ya'ni levellardan o'tishi kerak degan ma'noda kelyapti. Korobka degani bu korobka uchun liquidity narsa kiradi. Bu mana bunday korobka holati, mana bu yerda o'ziga korobka yasagan bo'ladi. Bu yerda hali u darsgacha bor sizlarga, u hali ko'p. E take profit. Take profit nima narsa? Take profit degani misol uchun mana bu yerda siz long ochdingiz, mana bu yerda deylik long ochdingiz, targetingiz mana bu yerda bo'ladi. Endi shunda take profit sizda qancha bo'ladi? Ya'ni foydani olish degani. Take profit is, demak sizda mana bu yerda. Bu degani, mana bu yerda kirdingiz, take profit sizga mo'ljayiz, ya'ni foydani olishingiz. Siz belgilagan narsa. Da, take stop degan narsa yo'q, ya'ni stop loss degan narsa bor. Mana bu yerda take stop deb yozgan ekanlar, take profit bor, take stop degan narsa yo'q, ya'ni stop loss. Mana bu yerda agar narx tushib ketsa, siz nima bo'ladi? Ya'ni stop losses ishlaydi. Take stop emas, stop loss. Candlestick deyaptilar. Candlestick nima narsa? Candlestick bu candle, mana bu har bittasi candlestick deyiladi. Ya'ni mana bu bitta candlestick, ikkinchi candlestick, uchinchi candlestick, to'rtinchi, beshinchi, xullas har bitta shamlar candle degani sham degani. Stick degani ya'ni tayoq. Har bitta sham tayoqchalari deymizmi? Sham tayoqlari deymizmi? Xullas candlestick mana shu ma'noda kelyapti. Liquid degani liquidity grab, ya'ni liquidness. Har bitta odamni bo'ynagi marjasi, ya'ni liquidatsiya, ya'ni liquid bo'ladi, ya'ni bu suyuqlik bu degani, kak mana shuni bir narsa deb olsak, pul tikishingiz sizda liquidness, sizda liquidness, xullas liquid liquid shu suyuqligingiz, kak sizda pulingiz liquidness deyiladi. Bu degani mana bu yerda liquidatsiya bor degani, kak pastga ketib mana buni agar olib ketsa, kak bularni pulini olib ketdi, ya'ni likvidatsiya qildi. Bularni likvidatsiya, bularni kuydirdi bozorda, pastga darishi misol uchun ketishni boshlaydi degan ma'noda. Liquidness mana shu narsa keladi, ya'ni sizlarning pullaringda liquid yuvilib ketishi degan ma'noda liquidness aytiladi. Divergence mana divergensiya deyaptilar. Divergence mana hozir tushuntirdi, mana shu holatlari, ya'ni misol uchun narxda o'sish bo'lsa, bunda divergence holatlari kuzatilsa, bu divergence mana shu terminda ishlatiladi. Mana misol uchun mana bu yerda pastga tushish, bu yerda narx ko'tarilish, bu yerda demak bizda nima bor? Divergence bor. Tipovoy grafik. Tipovoy grafik. U gapni umrimga aytmaganman i bilmayman ham nima narsa tipovoy grafik deb ishlatmaganman. Va o'sha birdaniga o'zlarini bir kerak bo'lgan narsasini tiqoribdilar. Tipovoy grafik degan narsani aytmaganman. Marja, marja u bir xil narsa. Marja mana bo'ynaga futuresga pul qo'yishingiz marja, ya'ni 100 dollar qo'ydingizmi, bu degani 100 dollarlik siz nima qo'ydingiz, ya'ni marja qo'ydingiz. 200 dollar pul qo'ydingizmi, 200 dollarlik marja qo'ydingiz, ya'ni pul qo'ydingiz degani. Plecho, plecho degan gapni aytmagan, plecho nima u? Plechoni aytmaganman. X, 20x, 30x plecho bor-ku, o'shani aytdim. Da, da, da. 20x ha, shu plecho deb aytmaganman. Bu bo'yinagi 20x 10x bo'yinagi futuresga ishlatsangiz shu necha plecho bilan deb aytadi o'zlarini. Uni aytmaganman. Nova feta plecho shu narsa 20x 10x narsa. GB GB golden pocket degani, ya'ni GB nima deb so'rayapsiz? Mana golden pocket, ya'ni Fibonacci dagi golden pocket
mana shu misolchi eng tepasida eng pastda mana bu yerda 618 GB, ya'ni Golden Pocket deyiladi qisqartma termini. Liquidatsiya ham tushuntirdim. Ya'ni pulingizni bo'yinagi marjangiz, marja mana bu yerda qo'ydingiz, siz narx pastga ketmadi, narx sizga qarab qarshi yurdi, tepaga ketib qoldi. Demak, siz nima bilasiz? Marjangiz liquidatsiya bo'ladi. Ya'ni liquid bilan liquidatsiya ikkalasi bir xil narsa. Pattern degani, ya'ni pattern degani bu grafik mana misol uchun pattern. Mana bunaqa o'zi patternlar bor. Mana bu pattern. Misol uchun mana bunaqa holatlar bo'lsa, pastga ketish ehtimoli ko'p. Internetda misol uchun forex pattern deb yozsangiz, mana bu yerda forex pattern deb yozsangiz, mana pattern. Mana bularda har bittasi patternlar deyiladi. Ya'ni mana birinchi pattern, ikkinchi pattern, mana breakout patternlar, ya'ni bunaqa pastga bo'lsa, past ketishi, bu bunaqa holatlar bo'lsa, past ketishi, bu forex patternlar, kripto pattern, bular hammasi vobshe-da o'zi birjani patternlari. Ko'p endi bu nima uchun endi? Bu ko'pincha mana shunaqa holatlar bo'lganda, mana shunaqa holatlar ko'p bo'lgani uchun как шпаргалка ma'nosida nima ishlatiladi? Chit-chit ma'nosida ishlatasiz. Ну, mana shu narsadan pattern deyiladi. Xullas, savolingizni hammasi shu edi. Higher high, higher higher high, higher low, mana shularni ham ayting debsiz. Higher high, higher low, mana shu xuddi nima menga o'xshash narsa. Mana bu yerda misol uchun high pastga ketyapti, low. Higher the low, ya'ni high tepa degani, low pastga degani. Yana higher high qildi, higher low, higher high, higher uji low, lower high uji eng oxirgidan tepaga bo'lgani uchun mana bu yerda agar lower low bo'lardi, lekin bu nima qildi hozir? Lowerdan high qilgani uchun lower high bo'ladi, uji tepaga pastga, uji tepaga ketib boshladi, uji higher high uji yana higher low, higher high, higher low uji pastga qilib boshladi. Shuning uchun mana shu high low, high low, high high low mana shu holatda ishlatiladi. High tepa degani, low pastga degani. Pamoyim bu terminlar boshqalarga ham foyda bo'ladi, shuning uchun alohida javob berdim. Mana shuni qaytadan ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Ya'ni key level, respect tushuntirdim, level, korobka, take profit, take stop master, stop loss, candlestick, liquidness, ya'ni bayada yozgansiz liquidatsiya nima degan deb, divergence, divergensiya holati, topografik grafik uni bilmayman, tushuntirmaganman. Inglizchasi aytsangiz balkim aytaman. Marjan, misol uchun marja bo'yinagi marjangiz, plecho bo'yinagi aytdi bu yerda Mahmud x10 x50 qilibdi kishingiz, golden pocket GB deyiladi, liquidatsiyani aytdim, pattern bo'yinagi. Xullas, hamma savolingizga javob oldingiz va bugungi ersaydan ham tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Ya'ni buni chuqurlashtirishga unchalik ham chuqurlashganim, lekin mana shu patternlarda, ya'ni misol uchun mana bunaqa patternlar bo'lyapti, mana shu patternlarda buni oddiygina nimada ham ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni RSI'da ham ishlatsangiz bo'ladi, RSI'da ham yaxshilaydi. RSI misol uchun nima narsa? Bu RSI boshqacha, bu boshqacha narsa emas. Xuddi candlestickga o'xshagan narsa, ya'ni liniya qilsangiz, mana xuddi mana shu narsa bu ham. Bunda prosta sizga nima bo'lib turibdi? Qarama-qarshi bo'lib turibdi. Mana bu yerda pul divergence holati bo'lyapti, bu yerda pul narx o'syapti. Demak, biz birdaniga bilamizki, demak, narx pastga qarab nima bo'ladi? Tushadi. Shuning uchun divergence-larni vobshe-da o'zi shaxdan bilsangiz bo'ladi. Mana bu yerda tushish mana uji birdaniga birga qo'shilib tushyapti vobshe-da. Shunga o'xshab, bu yerda nima uchun tushdi? Bu yerda divergence holati bo'ldi. Higher high bo'lgani uchun, bu yerda higher low bo'lgani uchun ham bizda narx tushdi, davom etdi. A pastda nima uchun mana bu yerdan ko'tarildi? Chunki bizda mana bu yerda lower high bo'ldi, lekin narxda hali ham lower low bo'lib turgani uchun bizda divergence kuzatildida narximiz tepaga bum ketishdi boshladi. Tak. Qo'shimcha qo'yarsiz deb aytdim, ya'ni masalan divergence qaysi paytda pastdan ko'rish kerak va qaysi paytda tepadan ko'rish kerak. Masalan 200 emani qo'shib ishlatishlar bor-ku. Da, yo endi uni o'rgatganman, ular o'zlari biladi, misol uchun endi bu mayli to'g'ri aytdingiz, bilmasa ham kerak. Mana MA'da misol uchun MA'ni olsalaring, bu endi boshqa strategiyalarga uni keyinchalik hali o'rganamiz. Ну, вообще-то, mana bu yerda e'tibor bersangiz, 200 MA'ni o'zini ochib qo'ysalaring, 200 MA'da misol uchun yaxshigina respect bo'lgan, demak, biz mana bu yerda divergence'ni kutsak bo'ladi. Ya'ni divergence ili bo'lmasam, yana buni aytilganda key levellar, uni hali key levellar kelishini uni kutamiz.
deylik hozircha key level emas, mana bu yerda deylik Fibonacci Golden Pocket mana bu yerda bor. Bu yerda bayroqda esa yo mana bu yerda Golden Pocket, ya'ni qayerdan misol uchun mana bu yerda Golden Pocket bor deylik. Pastda esa daily support bor. Demak, narx misol uchun Golden Pocket kami yoki bo'lmasam daily ga uje kelaveryaptimi? Demak, biz immuno shu kelayotgan joyga biz nima qilishimiz kerak bo'ladi? Ya'ni immuno shaxq kelgan joyga biz divergence ni kuchishimiz kerak bo'ladi. Divergence bo'lganida, demak, biz bilamizki, endi narxlar tepaga ko'tariladi. Ya'ni bu o'rtangi qismda mana bu yerda misol uchun mana qo'yibdi, pastga hali divergence nimalar? Daily yoki Golden Pocket pastga mana turibdi. Nu mana bu yerda misol uchun divergence holati bo'lyapti. Ya mana bu yerda divergence bo'layotgan ekan, endi tepaga ketadi degani emasda, bu sizning aytgan levelingizga kelganida mana bu yerda divergence yoki misol to'g'ri misol divergence biz ozgina tepaga ketishi mumkin, lekin yana bung pastga tushib ketsa minus bo'lasiz, mumkin bo'ladi. Shuning uchun siz hech bo'lmasam o'zingizni boynaga MA ga misol uchun vabshata MA ga kelishinimi yoki bo'lmasam daily yoki bo'lmasam weekly buni o'rgatilgan supportlarizga ham yoki bo'lmasam golden pocket ga ham nechidirga kelishini kutishingiz kerakda. Ana shu payti agar divergence holati bo'layotgan bo'lsa, demak siz keng ishonib pastga tepaga kirsangiz bo'ladi. Shunaqa gap. Pamoyim bu yaxshigina tushunarli bo'ldi. Agar kimda tushunmagan bo'lsa, videoni qaytadan ko'rsa, pamoyim savollariga javoblar berdi. Mahmud, pamoyim tushunarli bo'ldi, ha? Yo'q, yana bir narsa qolib ketdimi? Yo'q, bo'ldi shu. Shunda endi bunda divergence'lar misol uchun bu holi ersaydi o'zida, divergence'larda misol uchun ko'p narsa misol uchun ko'rish mumkin, ya'ni boshqa indikatorlardan ham nu boshqa indikatorlardan ham hozirchalik ko'rsatamiz. Nu vabshata birinchi navbatda o'zi ersaydi o'zidan divergence holatlarini bilganlaringdan keyin chicken stochastic ila bo'lmasa acclimation shunga o'xshagan boshqa joylarda ham misol uchun divergence'larni ko'rsa bo'ladi. Ya'ni 5 ta 6 ta indikatorlarda ularda ham alohida o'tamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizning savolingizga javob berdim, ko'rdingiz-a, pamoy. Bo'ldi, kechiktirdim G'azan aka, ko'rdim. Endi yana videodan kech apsin ko'ramiz-da. Shunday, bir boshidan hammasiga bo'ynaga bergan nimalaringizni, ya'ni mana shu yerdagi savollaringizni key leveldan tortib top patternlargacha, xayrlo, mana shu nima narsa ularni ham so'ragansiz, shularni hammasiga javob berib tushuntirdim, videoni ko'rasiz, nasib bo'lsa. Xo'p, rahmat sizga. Tak, pamoyim bugungi mavzumiz tushunarli bo'ldi. Kimda yana qanaqadir savol bormi? Assalomu alaykum, Hasan aka. Va alaykum assalom. Ko'rmisiz? Ustoz, rahmat, xudoga shukr. Men ham ustdan shoshilib keldim, o'tib qildim. O'sha kunlarda sut qila olmagan edim. Savol bor edi, Hasan aka, agar mumkin bo'lsa. Bo'lmasa, mavzu bo'yicha, ya'ni bir darsda aytib o'tgansiz, kunlik kendillarga qarab ham nima qilsa bo'ladi, buni ham hali aytamiz, o'rgatamiz degandingiz. O'sha haqida iloji bo'lsa agar. Yoki bo'lmasa bitta dars bo'ladimi, uni bilmayman. Yo'q, uni bitta dars qilamiz, uni hali dars qilamiz. Uni nima deydi? Alohida nima qilib, chotki qilib dars qilamiz, chunki bitta osongina narsa bir aytib o'tiladigan narsa emasda, chunki aytib o'tiladigan narsa bo'lsa-ku men aytib o'tirardim, shu bahona bir boshqa narsalar kelaveradi-da. Kendilar haqida o'zi dars bo'ladi. Masalan, uchun bitta kunlik kendilni o'zini yopilishi emas, bu degani siz shu darsni o'tyapsizmi, kendilni kunlik yopilishi, ya'ni 5-6 bir ming xillab bor, masalan, uchun oddiy mana bu kendil patternlar internetda prosta chit-chitga o'xshab nima qilsalaring, mana kendil patterns deb tersangiz ham mana bu yerda kendilni o'zini patternlar bor, mana masalan, mana bunaqa ming xil, million xil, milliondan ortiq patternlar bor. Ularda prostata mana shunga qaramas, endi hozir har bittasini tushuntirib nima qilsak, u qancha vaqt ketib qoladi. Shuning uchun buni alohida bir darslik qilib bir nima qilamiz. Nu vabshata lekin ja qiyin bo'lgan narsa emas, o'zi asosiy narsalar bor. Ya'ni misol uchun mana pin bar rejectionlar e'tibor berilish kerak. O'zi asosiy bir 2 ta, 3 ta, 4 ta nimalar bor. Bular nima uchun kerak? Ya'ni bu ham xuddi ersaga o'xshaydi. Mana misol uchun tasavvur qiling, mana bu yerda qarang, xuddi mana buni aytadi rejection bor. Ham rejection bor. Ham mana bu yerda 200 MA ga kelgan, ham mana bu yerda misol uchun bizda narxni nima bo'ladi? Divergence bo'lyapti. Bitcoin shahdan keyin uje 1000% o'zingizga ishonch bilan uje bemalol mana bu yerda longga kirsangiz, umuman past bo'yna shortingizga qarab kelmasdan turib, Bitcoin nima qildi? Tepaga ketib boshladi. Chunki sizga bo'yna candle bilan bo'yicha ham sizga nima dedi? Birinchi candle qaraymiz, mana zakoni chotkimi, chotki. Bu yerda divergence bormi? Bor, chotki.
Bir 200 email misol için respect böyle yaptım. Ha, respect böyle yaptı çoğutki. Demek bitti 2'de 3'de sizge sabah bor kırışızge. Kanay sizge ne bana öyle bitiraz kırışge. Hiç ne zaman öyle miyiz? Ben bana uca pozisyonu otsayız buladı. Kırasız foyda da bulasın az. Rahmat kasana geçiyorum. Rahmat. Dersleriz var. Şimdi bomba böyle yaptı. Rahmat usta olsun. Sağ ol beyler. Şunutken bu sularını buldu. Şunu için ayıttı ama kayıtta kayıttı misol için. Savol, savol verilgen, bu sene ben de düşünarlı buladı. Savol verseniz mi siz cevap versem, özlerine fayda da. Ben bu mesela savol vermeselerin düşünarlı bulup deyken deyip ötük ettiyorum. Çünkü benim olan savolu verirler, benim koldan ki günçe bas, cevap verem ama şöyle. Düşünarlı buladı deyip öyleyim. Yine bir de savol ustoz, Tulu anafası boyunca halı var mı ya ki bu mesela ucu 22'de boşla geldik anıca dersi. Şimdi hama için kızı bu sekere öyleyim. Şundan şundan endi ko'ramiz yana 1-2 kunni nima qilaylik 1-2 kundan keyin to'lovlarni endi o'zi ko'p aytilgan misol uchun hammaga yugurib endi bu yerda hech kim o'zi yosh bo'la emas narsa emas to'lovlar endi vaqtiga amalga oshirilsa o'ziga foyda. Endi uni 3 oylikda ham to'lovda ham misol uchun 3 oyligida bir xil birga berib qo'ysa buni hech kim urishadi degan ma'noda yo'q. Yo'q biz bo'lsa yo'q qabul qilmaymiz 3 oy to'lamang degan. Agar kimdirdir dalinish oxirgacha o'qish niyati bo'lsa 3 oyda to'lov qilib qo'yaversin. Agar yo'q bo'lmasam yo'q men sharoitim salomlaroq pul yig'ib to'layapman. Shuning uchun har oy adena to'layman degan odam bo'lsa adenadan to'lov qilsin. Shuning uchun hozir mana siz so'radingiz, agar to'lov qilish niyatingiz bo'lsa to'lov qiling, hammasi yozilib qo'yiladi. Shuning uchun yo'q to'lov qilmoqchi bo'lgan qilaversin bemalol. Hasan aka biz Rossiyadamizda misol uchun Rossiyadagi yana bor bir ikkita bolalar ham bor ekan o'zim nima deydi? Musofirchilikda yurganlar. Binance'ki oldun kartadan taşıp ne maklardık? Rubl ana kılıç ilacı var mı? Yok mu? Yani ne yapayım? Bu siz? Hazırsızlar ne malım? Zaten rubl'de rubl mas mı? Ne? Kartaki Özbek kartası gibi pul taşı olasılar mı? Özbek kartası gibi bilmiyorum. Bize üye taşısak bank orkan taşıyayım. Zalıtı karar orkan. Dolar kursta. Şunu bulamam fakat. Yo pamoyim ana bu PayMe deb ban nima edi? P2P mi? P2P mi? P2P mi shunaqa? Yo, aytmoqchi bo'lganim plastikdan bollar tashaydi-da qanaqadir P2P bir narsa bir qanaqadir narsa bilan. Bugun ham bittasi tashadi-da. Facebook shu bo'yicha men yordam bera olaman agar bollarga. P2P targ'ovlash tashovchisi bo'la oke. Yo'q, putib bo'lmadi. Endi sizlarga diamond daylarga endi men nima qilganman? Endi balkim oldin nima bo'lsin deb. Plastikimiz bor, o'zbek plastikimiz bor. O'zbek plastik ham tashsalaring bo'ladi. O'zbek plastik tashsalaring ham bo'ladi. Yo, bo'lmasam shuning uchun aytayapman-ku. Endi bo'lmasam kimdirdan balkim USDT bo'lsa, ulardan USDT olib targ'ovatsa qislaring ham bo'ladi. Shu lichni pul tushsa bo'ldi, u qanaqa holatda, qanaqa to'lov yana bilmasam misol uchun. Lekin imminda o'zimda o'z vaqtida Sberbank ishlayaptimi? Yo'q, yopilib qamalib ketdim ular emas. Sberbank ishlayapti, boshqalar ham ishlab turibdi, faqat Rossiyani ichida chetga chiqarilmaydi endi boshqa davlatlarga. Nima degan davlat? Tushundim. Ishlab turibdi. Bo'ladi-yu. Humoyin agar shu O'zbekiston kartasiga pul o'tkazish bo'yicha muammo bo'lsa menga aloqaga chiqing, o'zim yordam berib olaman. Xo'p, bo'yasiz. Bular ana shunaqa fikrlar, misol uchun bu yerda kimdir biladigan bor yo narsa bordir, bir-birlaring endi birga oila bu nima qilamiz, bemalol bir-birlaringa ishonsalaring bo'ladi degan umiddaman. Endi bu yerda hech kim nima emas, bir kishini bir 70-80 dollar haqqi hech kimga kerak emas, boy ham bo'lib qolmasa kerak hech kim. Shuning uchun iloji bo'lsa bir-birlaringni nima qilib, ikkalaringni 2 ta 3 kishi birdaniga to'lov qilib nima qilsalaring, kim to'lov qildi, ism familiyasini aytsalaring, bu yerda birdaniga yozib qo'yamiz. Xudo xolisa 1-2 kundan keyin uji to'lovlarni amalga oshirish kerak bo'ladi. Shuning uchun u farq yo'q. Bugundan ertadan to'lov qilsalaring o'zlaring bilasizlar. Tak. Yana qanaqa savol bor endi mana shu bo'yicha? Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Ustoz, konvergensi i divergensi degan narsalar bor. Hozir biz divergensiyani o'tdik-a. Boyiga konvergensiya bilan divergensiyani farqini salgina. Yo, divergence deb nima qilaring? Men bilmayman bu kimdir yangi termin olib keldi, convergence deb. Men u narsadan sal eshitmabman. Shu divergence deb o'zini bilavering bo'ldi. Shu divergence bir xil narsa emas.
bir xil prosta so'zni ikkiga bo'lib qo'yishmi? Вот. Qanaqa bo'lsa, divergensiya, pastda bo'lsa konvergensiya, shu ikkalasi. Divergence bo'ldi, ha, uni kimdir yangicha bilim qilmoqchi edi-da kimdir o'zgacha. Ну, divergence, divergence. Hammasi. Pivot point nuqtalariga kiradi-a bular hammasi. Ustoz. Tushmadim. Bularning hammasi burilish nuqtalariga kiradi-a, bu divergence degani. Da, da, da. Qarang, mana bozorda o'zi vaqtida mana bu yerda misol chiqaring, pul chiqyapti. Pul chiqayotgan paytda ham pul haqiqatan mana bu yerda chiqaveryapti. Bu yerdan o'tish bo'layapti. Lekin mana bu nima desa, mana bu tushish desa, mana bu tushish desa nima bo'lyapti? Bozorda yangi pul kiryapti. Ha, yangi pul kirgani mana tushish, yangi pul qilish, ya'ni 200 MA'dan misol uchun ham tepada yopilyapti, ham bitta candle pastda nima bo'lyapti? Pin bar rejection beryapti. Ya'ni tanasi tepada va pastga rejection. Nima degani o'zi? Bitta, ikkita, yana MA'dan tepaga 3ta. O'zi 1000% tepaga long degani. Mana bu yerda long, bang yana bitta rejection 200 MA'dan yana respect. Dang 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 tepa ketib qoldi bir soatlik chartda. Rahmat. Uje nima qilsangiz bo'ladi, ya'ni bu yana bir marta to'g'ri misol uchun mana bu yerda o'zidan ham vabshida mana o'chirsak, vabshida mana bu yerda misol uchun mana qa holat bo'lyapti. 200 ml tepada yopildi. Xo'p, mana bu bilan targ'ibotsa qilyapsiz. Misol uchun kimda 200 ml dan oldingi o'rgatganimizga o'xshab nima deydi? Mana bu yerda support zona bo'lib turibdi. Xo'p, support yana bo'lyapti. Demak, mana bu yerdan siz kirasiz. Demak, mana yaxshigina support qilyapti deb. Lekin sizga yana bitta nima bo'libdi? Yordamchi bo'lib tursa yanada yaxshi-ku ishonch kirishingizga, to'g'rimi? Shuning uchun bu ya'ni divergence kutasiz. Bemalol kiraverasiz. Agar mana bu yerda divergence bo'lmasa, именно mana bu o'sishda, mana bu o'sish bo'lyapti-da. Deylik, mana bunaqa o'sish bo'lyapti, mana bunaqa o'sish, yana mana bunaqa o'sish bo'lyapti-da. Mana bu yerda o'sha bozorda nima bo'lyapti? Pul chiqib ketyapti, mana bu yerda o'sish pul chiqib ketdi. Demak, biz uni birdan bilamizki, mana bu yerda hozir bizga yaxshigina tushish qilib berishi mumkin deymiz. Ishonmaymiz, yana bitta respect bo'lishiga. Yoki bo'lmasa mana bu yerda kirgan bo'lsangiz, uni mana bu yerda divergence bo'lyaptimi? Demak, hozir yiqiladi bu deb nimamizni olgan bo'lamiz, pulimizni yechib olamiz. Kirgan bo'lsak ham mana bu yerda mana bu yerda divergence bo'lyapti degan ma'noda mana bunaqa holat bo'lyapti-da, tasavvur qiling, mana bunda esa pastga tushish. Uch birdaniga biz bilamizki, mana bu divergence uje demak pastga tushishi mumkin. Qisqa muddat bo'lsa ham deb bilamiz-da buni. Tushunarli, ustoz, rahmat. Sobirlar. Tak, ya kimda qanaqa savol bor? ESI'dan boshqa indikator ham bordi. Shu divergence ko'rsatadigan nima edi? Ko'p, ko'p. Unaqa indikator ko'p. Ya'ni misol uchun uni oldin ham Diamond 1 ga ham ko'rsatganman. Unaqa indikatorlar juda ko'p. Ya'ni prostata hozir asosiysi mana shuni bilish kerak. Keyin uchi boshqa divergence da, boshqa hozir misol uchun hammasini o'tib ketsak, hammasini ochib qo'yib, hammasiga savdo qilmay, vabshida o'zi bitta ESI'da o'zini nima qilish kerak? Savdo qilishni bilish kerak. ESI'da o'zida divergence ko'p. Keyin uchi boshqa joyda divergence da ko'rsangiz bo'ladi. Bunda ko'rsatmasa boshqasi ko'rsatadi. Shu kuni qaysi indikator aytasiz? CCI misol uchun, mana CCI mana bu yerda ham mana bu ham divergence ko'rsatadi. Mana bu yerda ham xuddi shunga o'xshagan narsa. Ну, nima deydi? Chalg'imaylar-da. Mana bu yerda misol uchun mana e'tiborga oling. Mana bu yerda misol uchun tepaga ketish bo'lsa, bu yerda ham tepaga ketish bo'lganda lekin CCI'da pastga tushish bo'lgan. O'zi bizda pul chiqayotganini aytayapti. Mana bu ko'rsatmayapti, lekin bu ko'rsatyapti. Demak, pastga tushib ketdi. Bu yerda pastga tushib ketdi. Bu yerda CCI'da ko'rsatyapti, demoqchiman. Shunga o'xshab, bu hali keyinchalik misol uchun ERSI'dan ham balkim ERSI yaxshi ko'rsatadi, bu ko'rsatmaydi. Va ba'zan misol uchun bu ko'rsatadi, ERSI ko'rsatmaydi. Shuning uchun uni misol uchun bitta nima bilan emas. Nima deydi? Bitta indikator bilan emas. Agar misol uchun 3ta 4ta birdaniga indikatorlar bo'lsa, uje 4ta nima deydi? Xuddi navichoklarda aytdim-ku, 1000ta indikator ochiq bo'ladi, MA'lar ochiq bo'ladi, bu yerdan bu narsa, bu yerdan u narsa, mana bunaqa 3talab narsalar o'tgan, mana bu yerda 5talab indikatorlar ochilgan, pastga. Mana bunaqa holatda chiqdi, o'zi narxni misol uchun bulg'ab qo'yadi, chiqdi bozorni ko'rishga. Shuning uchun bitta misol uchun ko'rsatam, u ersa ham ochiq turmaydi. Ba'zan ochasiz, mana shu divergensiya holati bo'lyapti, ha, bo'lyapti bu. Keyin misol uchun ochasiz, CCI'da misol uchun nima bo'lyapti? Ya'ni CCI'da o'zini ochasiz, CCI'da misol uchun mana CCI misol uchun ko'rsatib beradi. Eli bo'lmasam, stochastikni o'zi misol uchun qana mana stochastikni o'zi. Bu yerda ham divergensiyani uzr, bu yerda o'zi pullik bo'lgan bittasini o'chiraylik. Indikator mana
Stochastik o'zi. Iloji boricha bittaga qaragan yaxshi, ishonch yo'q qolib qoladi. Bundoq qaraysiz-da, to'xta, mamindi bunaqa demayapti-ku, nima qilayekan deb o'ylanib qolib, ko'p joylarda yutqizib qo'yasiz. Shunday, shunday. Shuning uchun ba'zan o'zi kerakli joylari bor, ya'ni boshqasiga sal nima qilaversa, boshqalardan prosta bir najot ko'rish uchun, ya'ni bir qana u nima deyapti degan ma'noda ko'rish mumkin bo'ladi. Lekin hammasi misol uchun bundan ham, bundan ham, bundan ham bu kerak bo'lsa, bir 50 taraf sizga divergensiyani ko'rsatib beradigan narsa ko'rsatish mumkin. Gap undan emas. Hammasi bir xil narsa. Mana shuni o'zini ham deylik, CCI'da misol uchun bu yerda, hozir bu yerda yo'q deyapman. CCI'da o'zidan ham misol uchun kalkulyatsiyasi bo'yicha 14 tani emas, 15 tani ko'r desangiz ham, bu sizga divergensiyani ko'rsatish mumkin bo'ladi. Mana misol uchun 20 da, uzr, 20 da misol uchun qilsangiz, 20 da balki misol uchun ko'rsatadi, yo bo'lmasa mana bu yerda 12 qilib qilsangiz, 12 da balki ko'rsatadi, yoki close masda birdan lowni ko'rsatsin. Mana bunda balki u uje boshqa masala uje ular. Shuning uchun bu esa shunga nastroyka qilingan. Shuning uchun bu ko'rsatyapti degan ma'noda keladi. Bu degani ersay bu ko'rsatmagan narsadan ersay ko'rsatilmaydi degani emas. Oddiy misol uchun ersayni o'zini xuddi mana shunaqa ko'rinishda qilsangiz bo'ladi, prosta nastroykasini to'g'ri. Bu 20 ta lensni o'lchagani uchun buni ko'rsatyapti. Bunga ham xuddi misol uchun 20 lensni ko'rsat desangiz, mana bu yerda 20 nimani ko'rsat desangiz, mana bu yerda ham o'sha ko'rsatadi. Lekin bu close misol uchun hisoblayotgan bo'lsa, bu balki misol uchun eng high, eng low deb misol uchun kalkulyatsiya qilayotganini evaziga shunaqa ko'rsatyapti. Shuning uchun bu o'sha nima deydi, RSI o'zidan ham ko'p ishni hal qilsangiz bo'ladi ko'p ishlarda. Unga bilishimiz kerak yoki bo'lmasa internetdan ko'rib yoki boshqa joylardan ko'rib o'zlaring chalg'itmanglarda, sekin-sekin hammasi o'rgatiladi. Prosta hozir ko'p narsani birdaniga bilish, u birdaniga savdo qilish degani emas. Birdaniga bilish sharti yo'q unaqa narsa. Sabr qilamiz, xudo xolasa, asl glavnisi ozmi kechmi o'rganamiz. Balkim kimdadir, balkim to'g'ri, kimdadir niyat bordi, bir oy o'qib ketib qolish. Shu bir oyda ichiga ko'p narsalarni bilib olay degan ma'noda. Lekin baribir unaqa narsa yo'q. Tez narsani bilsangiz, bu yerda prosta sizni sudrab yurib, 3 oy misol uchun o'qigan odam, Diamondda bizda hozir 3 oy o'qidi. Diamond 1 da uje hech kim chiqmaydi Diamond 1 da, bir umr qoladi. Dars o'tiladimi, yo'qmi deyilgan. Yo'q, dars o'tilaveradi u yerda. Hech qanaqa bo'ldi, 3 oy o'tdim, endi sizlarga dars o'tmayman degani emas. Kimdir savol bilan keladi, kimdir narsa bilan keladi. Darslar o'tilaveradi. Shuning uchun kimda niyat bo'lsa ketish to'g'ri misol uchun. Shuning uchun balkim bu savollar tug'ilayotgandir. Lekin glavnisi bu yerda o'rganish. Shoshilib 50 ta dars olib ketishmas. Kimda yana savol bor? Hamma tushunarli bo'ldi. Xazanaga bir savol bordi. Aha. Na fixed range volumda qanaqa velili high va velili low resistance support chiziqlarini to'g'ri tortishni ko'rsatib berasizmi? Lojibs. Yo'q, qarang, u chaynaldi, u tema juda chaynaldi. Shu haqiqatan o'zi mana shu narsani ko'p kishiga o'rgatmay deyman, lekin kerakli bo'lgan narsa. Chunki bu narsani men yana aytdim. Bu narsani qonun qoidasi yo'q. Sizni mana shu yerdan shaqacha qilish kerak degan. Xohlang mana bu yerga qiling. Xohlang buni bu yerga qiling. Xohlang aylantirib qiling, xohlasangiz yonbosh qo'yib qiling. Glavnisi qilsangiz bo'ldi, buni tortsangiz bo'ldi. Hozir men nima demoqchiman? Misol uchun mana bu yerda turibdi. Siz mana shu yerdagi, mana bu yerdagi nimani bilmoqchisiz? Narxni bilmoqchisiz. Fixed range oling, mana shaqacha torting. Havosi mana fixed range valley area high mana bu yerga bo'lib qoldi. Bu degani hozir bu sizga yordam beradimi? Yordam bermaydi. Nima kerak? O'sha o'tib ketdi, yordi. Endi biz nima qilishimiz kerak? Teparoqni ko'rishimiz kerak. Bu hozir mana bu yoqqa turibdi. Demak, narx mana bu yoqqa. Demak, bu hozir yordam beryaptimi? Ha, yordam beryapti. Bo'ldi, tegmangiz. Mana shaqacha tursin hech bo'lmasa, mana valley area high. Demak, valley area high mana bu yoqqa. Nima uchun hozir men bu yoqqa tortdim? Prosta mana shaqa hozir to'xtalish bo'lib turgani uchun tortdim. Buni yoki mana bu eng pasti, mana eng pasti valley area low ketgan, dalshi yana tushgan, yana valley area low yana ketgan. Demak, mana shaqa men nima qilibman? To'g'ri tortibman. Buni qonun qoidasi yo'q. Mana shunaqa tortsang, nimaga bu yoqqa tortding? Bo'ldi endi sen вообще bilmasak unaqa joyi yo'q. U o'ynang, bu bilan ka biling, qayerga misol uchun qanaqa valley area high bo'lgan, mana bu yoqqa tortsam, demak, siz o'zingizga o'zingiz savol beraman, mana bu yerda ham qanaqadir nima bor ekan, как valley area high bor ekan, mana bu yoqda как higher time frame de degan ma'noda. Nima uchun? Chunki mana bu yoqda misol uchun bir qaychi tiqilgan, bu yoqda bir qaychi tiqilgan, bu yoqda ham misol uchun bir qanaqadir kuch bor. Demak, hozir Bitcoin kelsa, mana bu yoqda bir
qaytish qilishi mumkin bo'ladi. Bizda value area high bor, mana bu yerda likvidatsiya bor, olib ketish, buni likvidatsiyani olib ketish joylari bor. Bu undan pastiga bizda agar pastga tushib ketsa mana bu yerda bizda point of control bor. Yana darish ko'p tushib ketsa ham Bitcoin pastga oqib ketmaydi. Biz bilamizki value area nima bor? Low bor. Ya'ni previously support bo'lgan. Demak, yana to'g'ri chizganmizmi? To'g'ri chizganmiz o'zimiz uchun. Bo'ldi. Ana shu narsalarni bilasiz bu fixed range profilda. Tushunarli, rahmat. Ustoz, yaxshimisiz? Zo'r, Allohga shukr. Indikatorlarning o'z asosiy vazifasi nima, ustoz? Indikatorlar vazifasi ko'rlar uchun nimada? Nima deydi? Hassa deydi-ku. Mana hozir grafikani tushunmaydiganlar ko'r hisoblansa, bu hassa bo'lyapti-da ko'rlar uchun, mana bu hassa bo'lyapti. Shuning uchun buni yaxshi tomoni shu. Hatto mana shuni o'zidan ham oddiy misol uchun mana shu chartni o'zidan ham targ'ovchisi qilsa bo'ladi. Prosta bu qanaqadir yordamchiga kalkulyatsiya qilib beryapti-da matematikki, buni ham bir ozgina o'rganasiz. Bu kalkulyatsiyangizni ko'rsatadi. Divergence, balo, battar shunga o'xshagan narsalarni ko'rsatib turadi. Hatto bu unchalik bir kelajakni aytib berib, narsalarni aytib beradigan narsamiz ko'p kishi o'ylaydi-ku, mana bu gruppamizda ham tarqalib qoldi-ku o'zi, ochiq gruppamizda. Verdot sotaman, bu sotaman, u sotaman, Veradoxmi? Qanaqadir bir indikator, u indikator kelajak emas-ku, bir narsani aytib bersa, u ham nima qiladi? U kalkulyatsiyani evaziga sizga pastga, tepaga bo'lganini kak signal qilib aytib beradi. Oddiy hamma narsa mana shu ersaydi o'zidan qurilgan. Mana shu ersaydi o'zidan misol uchun kodini olasiz. Mana shu yerda o'zini kod nimasi bor, ya'ni qanaqa qilib nima qilish, ya'ni bu yerda divergence ko'rsatsin, bu yerda kelganda bizga sot deb aytsin, bu yerda kelganda qizil deb aytsin. Shuni misol uchun sizlarga Verdox, Perdox zo'r indikator kelajakda aytadi. Mana shuni chunki chartni ko'rishni bilmaysiz, misol uchun chartni qanaqa price actionni bilmaysiz, u sizga price actionni kalkulyatsiya qilyapti-da, sizga mana bu yerdan keyin nima deyapti, mana bu yoqqa sizga sot degan mana qanaqa signalcha chiqyapti. Key pastga tushguncha yaxshi indikator ekan. Lekin bu kelajakda aytgani yo'q, u prosta kalkulyatsiya. Siz ko'rdingiz, sizga hassa bo'ldi. Bo'ldi, ana shu ma'noda. Lekin bu bir narsani aytib bermaydi indikator. Shuning uchun men aytayotganim, nima qilasiz indikator, mana bu narsalarni o'rganish kerak. Bu to'g'ri, misol uchun o'rganish davomida sizga RSI, boshqa narsalar foyda berib turadi. Misol uchun indikatordan bu degani foydalanasizmi desa, конечно, men ham foydalanaman. Lekin faqat indikator tepaga deyapti, bu degani men tepaga kiraman degani emas. Indikator pastga deyapti, men pastga nima qilaman? Men mana bu yerda supportda turibman, mana bu yerda turibdi narx. Indikator menga pastni ko'rsatib turib, sot deyapti. Men hayotda mana bu yerda sotmayman. Mayli, bundan keyin to'g'ri ketar, lekin men mana bu yerda baribir sotmayman, chunki price action bo'yicha hozir bu noto'g'ri ko'rsatyapti deb aytaman. Shuning mana shunaqa joylari bor. Mana shunaqa nimalar bor. Indikatorlar ham 100% aytavermaydi. Shuncha indikatorga ham 100% to'liq ishonib qolmaslik kerak. Vazifasi shu indikatorda. Bir yordamchi. Tushundim, ustoz. Chunki grafiklar sarka bir xil harakatlanadi bu ham. Nima deysiz? Grafik bilan salkam bir xil harakat qiladi deyman-da o'zi. Shu kerak, yo'q, biroq grafika bilan bir xil emas, grafikadan orqaga harakat qiladi u, kerak bo'lsa. Ko'p kishi bunga suyanib qolganda, xuddi kelajakda aytadigandan suyanib qolgan, lekin bu kelajakda aytmaydi, ya'ni xohlagan indikator. Shunga o'xshab, baribir o'zlaringiz mustaqil o'zini savdo qilish, sekin-sekin bo'lganiga, market nimalariga qarab savdo qilishni o'zi o'rganamiz. Nu boshida baribir bularni bilasizki, bularni kerak bo'ladiki, bundan keyin ko'p narsalarni baribir bilishingiz kerak bo'ladi. Hali misol uchun savdo qilmang deyotgan sababi ham hali oldishi kerak bo'lgan ilmimiz hali ko'p. Shuning uchun hozir quruq savdo qilib 100 so'mingizni 200 so'm, 200 so'mingizni 50 so'm qilib yo'qotib ko'paytirgandan ko'ra, undan ko'ra ozginagina 1 oy, 2 oy, 3 oy sabr qilamizda. Keyin mazza qilib bemalol savdo qilaveramiz. Agar hozirdan kirib savdo qilib narsa quyib qo'ysangiz, keyin ertaga yaxshi ilm olganingizdan keyin uji nima bo'lasiz, duh berib qo'yasiz. Shuning uchun bozorga kira olmay qo'rqib, xayolingizda ko'p narsalarni ham bilyapsiz uji bozordan, lekin nima oldin ko'p kuyganingiz uchun qo'rqib qolyapsiz. Shuning uchun undan ko'ra hozirgi umuman savdo qilmay turingda, yaxshiroq bilim olganingizdan keyin bemalol kirasiz, duh bilan uji moshinani duhlar sinmagan, chotki savdo qilishni boshlaysiz.
Şunun için hazır maslahat vereyim. Hala aynı narsalarda bilişimiz gerek. Tamam, bugünün mavzumuz şunlarla böyle diye böyleyim. Hamma rahmat. Peace.